Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot instituti bolalar stomatologiyasi kafedrasi assistenti Istanbul Lütfiya Zamirovna. Bugungi ma'ruzamiz sut va doimiy tishlar periodontiti etiologiyasi, patogenezi, klinik kechishning o'ziga xos xususiyatlari va davolash. Ma'ruza maqsadi talabalar e'tiborini bolalar yoshida periodont tuzilishiga va infeksiyaning kirish yo'llariga qaratilgan. Periodontitlarning tasnifi bilan tanishtirish, o'tkir va surunkali periodontitlar kechishining o'ziga xos xususiyatlari. Surunkali granulyatsiyalovchi periodontitlarning bolalar yoshida o'ziga xos xususiyatlari bilan talabalarni tanishtirish. O'tkir cho'qqi periodontitining qiyosiy tashxisi. Periodontitlar rentgen tahlili bilan tanishtirish. Periodont bu murakkab qo'shuvchi to'qimali anatomik struktura bo'lib, tish va alveola kompakt plastinkasi orasida joylashgan bo'ladi. Periodont qo'shuvchi to'qimasida hujayra aromodda bilan birgalikda fibrozli kollagen tolalar, qon tomirlar va nerv tolalari mavjud. Bu tolalar ustuvorligida tuzilgan spesifik qo'shuvchi to'qima hisoblanadi. Periodont to'qimasi bolalarda yumshoq, tolali qon tomirlarga, hujayra elementlariga boy bo'lganligi uchun har qanday tashqi ta'sirotlarga reaktivligi yuqoridir. Bolalar yoshida periodont to'qimasi strukturasi turg'un emas, chunki tishlar ildizlari shakllanishi, so'rilishi davomida va bolaning o'tishi jarayonida periodont shu jarayonlarga moslashib o'zgarib turadi. Periodont funksiyasi. 1. Tayanch funksiyasi. 2. Bosimni taqsimlovchi. Plastik, trofik, sensor va himoya funksiyalaridir. Periodontit bu tish ildizi atrofidagi qo'shuvchi to'qimaning alteratsiya, eksudatsiya va proliferatsiya kabi belgilar bilan kechuvchi yallig'lanish jarayonidir. Periodontitlar etiologiyasi. Pulpaning o'tkir va surunkali yallig'lanishi. Devitalizatorlovchi moddalarni ko'p miqdorda qo'yilishi yoki uzoq muddat ushlab turish. Pulpitlarni ekstirpatsiya usulida davolashda ildiz kanallariga mexanik ishlov berish paytida periodontni shikastlash. Ildiz kanali plombalaganda plombaning bir qismining ildiz tashqarisiga chiqishi. Ildiz kanaliga tibbiy ishlov berish vaqtida kuchli ta'sir qiluvchi anestetiklar kiritish. Ildiz kanalidagi mikroblarga to'yingan pulpa to'qimasini periodont to'qimasiga mexanik ishlov paytida surib chiqarish. Periodont to'qimasining medikament va mikroblarga nisbatan allergik holati natijasida va 8-chi ortodontik apparatlarni noto'g'ri qo'yish oqibatida baland qilib qo'yilgan plomba ta'sirida noto'g'ri qo'yilgan koronka natijasida tishga haddan tashqari chaynov yukining tushishi. Periodontitlar klassifikatsiyasi. Keltirib chiqaruvchi sabablarga ko'ra periodontitlar infeksion, travmatik, medikamentoz bo'ladi. Joylashishiga ko'ra apikal va marginalga bo'linadi. Klinik kechishiga ko'ra o'tkir, surunkali, surunkalining o'tkirlashuvi. Patomorfologiyasiga ko'ra sirozli, yiringli, fibroz, granulomatoz va granulyatsiyalanuvchi. Sut tishlari faoliyati davomida ildizlarning uch xil holati kuzatiladi. Bu shakllanish davri, turg'unlik davri va surilish davri. Sut va doimiy tishlar ildizlarining rivojlanish jarayoni 5 davrdan iborat. 1-chisi o'sish va shakllanish. 2-chi shakllangan ildiz shakllanmagan cho'qqi teshigi bilan. 3-chi bekilmagan cho'qqi teshigi davri. 4-chi shakllangan ildiz shakllanmagan apikal periodont bilan va 5-chi ildiz va periodontning to'liq shakllanishi. O'tkir periodontitlar alteratsiya va eksudatsiya bilan qisqa vaqt davom etadi va klinik belgilari keskin namoyon bo'lishi bilan xarakterlanadi. Eksudat
periodont to'qimasining kollagen va fibril tolalarini yumshatadi. Shu bilan birgalikda suyak to'qimasini yallig'lanish jarayoniga tez o'tadi. Shakllangan ildizli sut va doimiy tishlarda pulpadagi yallig'lanish qo'shuvchi to'qima fibroblastlari faolligida tish toch pulpasidagina yoki toch va ildiz pulpasida periodont to'qimasiga o'tmasdan alohida ketishi mumkin. Bunda periodont to'qimasi yallig'lanishdan mustasno bo'ladi. Bolalarda o'tkir periodontit kechishining o'ziga xos xususiyatlari. Birinchi, yallig'lanish jarayonining faol kechishi. Chegaralangan yallig'lanishni tezda tarqalib, diffuz tus olishi. Uchinchi, qisqa muddatli serroz yallig'lanish tezda yiringlikka aylanadi. Shakllanayotgan ildizlarning o'sish sohalari shikastlanib, ildiz shakllanishi to'xtaydi. Qonda soy oshishi va leykocitoz kuzatiladi. Bemor bolaning umumiy ahvoli yomonlashadi. Fibrozli va granulomatoz periodontitlar asosan shakllangan ildizli tishlarda uchrab, rentgen tekshiruv paytida aniqlanadi. Ularning subyektiv klinik belgilari bir-biriga o'xshash bo'ladi. Fibroz yallig'lanishda periodont to'qimasining ayrim joylarida kengayish, deformatsiya, torayish belgilarini ko'ramiz. Surunkali fibroz periodontiti organizm himoya vositalarining patogen faktori ustidan to'liq ustuvorligidagina rivojlanadi. Patomorfologik jihatdan fibroz periodontitda tolali qo'shuvchi to'qimada o'zgarish bo'lib, chandiqlanish holati kuzatiladi. Shu sohada granulatsiya uchoqlari, plazmatik hujayralar, fibroblastlar qon tomir atrofida yig'ilishi kuzatiladi. Sementoblastlar faoliyatining oshishi cho'qqi teshigi atrofida sementning qalinlashuviga olib keladi. Surunkali granulatsiyalashgan periodontit. Periodontitning boshqa turlaridan ko'ra ko'proq uchraydi. Asosan klinik belgisiz kechib, ayrim hollarda bemor tishiga bosganda, ovqat chaynaganda noxush sezgi, sezilar sezilmas og'riqlar paydo bo'ladi. Rentgen tasvirda ildiz cho'qqisi atrofida suyakning notekis, chegaralari aniq bo'lmagan so'rilishi, siraklashuvi aniqlanadi. Surunkali granulomatoz periodontitlar patomorfologiyasida to'qimasida fibroblastlar ustuvorligi, granulatsiyani o'rab turuvchi yosh qo'shuvchi to'qima elementlari aniqlanadi. Qo'shuvchi to'qimadan fibroz qobi hosil bo'lgani, bunda fibratsid va fibroblastlar asosiy rol o'ynashi ko'riladi. Epitelial granulomada granulatsiya atrofini ko'p qavatli yassi epiteli o'rab oladi. Bu yerda fibroz to'qima va fibroblastlar juda kam uchraydi. Surunkali periodontitlar uzoq muddat davom etuvchi jarayon bo'lib, ularning sodir bo'lishida pulpa yallig'lanishi va uning nekrozga uchrab o'lishi sabab bo'ladi. Pulpaning o'lishi va periodontdagi patologik o'zgarishlar tish ildizining me'yoridagi o'sishini, shakllanishini buzadi, ayrim hollarda ularning patologik so'rilishiga sabab bo'ladi. Sut tishlari surunkali periodontiti quyidagi hollarda doimiy tish murtagini shikastlanishi mumkin. Birinchi, periodontda surunkali yallig'lanish jarayoni doimiy tish murtagida ohaklanish sodir bo'lmasdan boshlangan bo'lsa, doimiy tish murtagini o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, doimiy tish murtagiga yallig'lanish oqibatida infeksiya erta tushsa, ohaklanish jarayoni buziladi va klinik ko'rinishi tishlar chiqqandan so'ng Turner tishlari nomini oladi. Yallig'lanish jarayoni doimiy tish koronkasi qisman shakllangan paytida shikastlansa, o'suvchi sohani o'ldirib, tish toch qismini o'lishiga yoki sekvestrlarga ajralib parchalanishiga olib keladi. Surunkali kechgan yallig'lanish jarayoni hisobiga hosil bo'lgan granulatsiyalovchi to'qima tish murtagini surishi hisobiga ular o'rnini va holatini o'zgaradi, to'g'ri joydan noto'g'ri joydan yorib chiqishi kuzatiladi. Doimiy tish murtagini ajratuvchi suyak plastinkasini yallig'lanishi oqibatida yemirilib, doimiy tishning muddatdan oldin yorib chiqishiga olib keladi. Surunkali granulatsiyalovchi yallig'lanish
doimiy tish murtagi yoki follikulasini qamrab olsa, rentgen tasvirda quyidagi asoratlar aniqlanadi. Premolar tishlar to'la qonli shakllanishining buzilishi oqibatida klinik gipoplaziya holatlari yuzaga keladi. Ikkinchidan, ulgan va infeksiyaga to'yingan tish kurtagi surunkali infeksiya o'chog'ini quvvatlab, uning surunkali ketishini ta'minlaydi. Yallig'lanish qo'shni tishlar kurtagiga tarqalishi mumkin. 4-dan, sut tishlarda radikular, doimiy tishlarda follikular kistalar hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Muddatdan oldin chiqqan doimiy premolar periodont to'qimasining yetilmaganligi tufayli perigruzkaga uchrashi oqibatida pulpada, periodontda yallig'lanish sodir bo'lishi ayrim hollarda kurtaklarni ajralib qovjirashiga sabab bo'ladi. Surunkali granulatsiyalovchi periodont yallig'lanishida ikki bosqich farqlanadi. Birinchi, periodont yorig'ini granulyatsiya to'qimasining kompakt suyak plastinkasini yemirishi hisobiga notekis kengayishi g'ovak suyakkacha yetib bormagan bo'ladi. Ikkinchi jarayon, periodont sohasidan tashqariga chiqib, kompakt va g'ovak suyaklarda siyraklanish, surilish kuzatiladi. Doimiy tish follikulasi va yallig'lanish o'chog'i orasidagi suyak plastinka yupqalashadi. Bu davrda kasallangan tishni davolab oxiriga yetkazish mumkin. Bolalarda surunkali periodontitlar kechishining o'ziga xos xususiyatlari. Birinchidan, sut va ildizi shakllanmagan doimiy tishlarda tish bo'shlig'ini yopiqlik holatida uncha chuqur bo'lmagan karies kovagi mavjud hollarda ham ularda surunkali periodontit kuzatiladi. Ikkinchi, chuqur karies kovagi bo'lib, harorat ta'sirotiga reaksiya bermasa, unda surunkali periodontitni o'rta karies bilan qiyoslash mumkin. Bunda albatta EOD'dan yoki rentgen tasviridan foydalanish zarur. Surunkali periodontitlardagidek ildiz cho'qqisi atrofida periodont yorig'ining kengayishi, tishning chala chiqishi, tishning lab yoki tanglay tomonga surilishi ham ko'rish mumkin. Granulyatsiyalanuvchi periodontitni davolash sxemasi. Birinchi qatnovda karies kovagi chaqlanib shakllantiriladi. Pulpa bo'shlig'idan va ildiz kanallaridan o'lgan pulpa qoldiqlari olib tashlanadi va kanallarga kirish sohasiga antiseptik tampon qoldirilib, kavak vaqtincha berkitiladi. Ikkinchi qatnovda bog'lam olib tashlanib, ildiz kanallari mexanik ishlov berilib, kengaytiriladi. Kanal sohasiga yana rezarchin formalin suyuqligi shimdirilgan tampon bog'lam ostida qoldiriladi. Uchinchi qatnovda bog'lam olib tashlanadi va ildiz kanallari rezarchin formalin pastasi bilan to'ldiriladi va doimiy plomba qo'yilib, davolash tugatiladi. Davolash samaradorligi 6-12 oydan so'ng rentgen tasvirda ko'rib baholanadi. Periodontitlarni davolashning o'ziga xos xususiyatlari, sut tishlarini saqlab qolish va samarali davolash usulini tanlash bolaning yoshi, ildizlar holati, yallig'lanish jarayonining qanchalik tarqalganligini, kurtaklarning yallig'lanish jarayoniga qo'shilish darajasini, bolaning salomatlik darajasini hisobga olgan holda individual tarzda hal qilinadi. Sut tishlarini oldirishga ko'rsatmalar. Almashinuviga 2 yil va undan oz vaqt qolgan bo'lsa, ikkinchi, oqma yo'l mil qirg'oqqa yaqin joyda ochilgan bo'lsa, uchinchi, palpatsiyada mil qirg'og'i atrofida alveollar o'sib surilgan bo'lsa, toch pulpa bo'shlig'ining tubi teshilgan bo'lsa, beshinchi, to'g'ri davolangandan so'ng yana o'tkirlashgan bo'lsa, oltinchi, periostal yallig'lanish belgisi bo'lsa, tish ildizlarining uchi milkini teshib chiqqan bo'lsa va kasal tish surunkali infeksiya o'chog'i uchun sabab bo'lgan bo'lsa. Qisqacha ma'ruzamiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.